أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد، محترم أهل الإسلام، أهل إيمان، عزيز مؤمن مسلمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوش geldiler. الله که حمد بوسن یاراتگان رب مزگه شکرانه لرمز بوسن. 1446 هجرینین منه بگن 9 ربیع الاول کلر هزلر بگن حضرت جناب رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تولد تبکن کلر. مصرلک عالم محمد علی پادشاه دیگن آدم نه حساب کتاب تدقیقات لرگه قرگنده حضرت پیغمبرمزده تغلشلره İsa Peygamberimizin tuğuluşlarından 571 yıldan kegin. Yani miladi bilen hesaplaganda 571. yılda 20. aprelge doğru gelereken. Aprel may kılıp hesaplasa 20. aprelge doğru gelereken. Bizni takvimimizde ise Hazreti Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin tuğuluşları demek Rabi'ul evvel ayını 9-da. Kop rivayetler 9-da degen. Muhammed Cafer el Berzenciyem 9-da degenler. Lekin ulemalarını bazıları 12-da. Herhalde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mukarreme'de Kureyş kabilesini Banu Manaf Uruğ'da dünyaya keptiler sallallahu aleyhi ve sellem ataları Abdullah durlar. O kişinin ataları Abdülmuttalib durlar. O kişinin ataları Banu Manaf durlar. O kişinin ataları Banu Haşim durlar. O kişinin ataları Banu Kilab durlar. O kişinin ataları Banu Hakim durlar. O kişinin ataları Banu Nadir durlar. O kişinin ataları Banu Nizar durlar. Mana shuna qilib Hazrat Peygamberimiz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 22 ota degende İbrahim aleyhisselam'a bariyip takıladılar. Onalara aminedirler. O kişinin otaları vehebdürler. Hazreti Peygamberimizin otaları hem onaları hem 7. babaları Kusay İbni Kilab bilen birleşediler. Demek otaları hem onaları hem İbrahim aleyhisselatu vesselam'ın neslidendirler. Muhterem azizler, Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem acaben peygamber bu kegeller. Tasavvur kılın, Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yolları, Peygamberimizin eğer sünnetleri bu mesela ahvalımız kanaka öyledi. Kanaka hayat geçiremiz. Otanelerimizin hürmeti Peygamberimizin hadisler denmez mi? Akoka apa singillerimizge boğuyatken rahim şefkat Peygamberimizin hadisler denmez mi? Birbirimizge bogan hürmet Resulullah'ın sünnetlerden mes mi? Cumalarga kelip Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadislerini tingleşimiz Resulullah'ın sünnetlerden mes mi? Sure-i Duhav'da Allah tebarek ve teala eyledi ki E'udhu billahi mineşşeytanirracim. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ضحى بلن قسم چميت كان تن بلن قسم duha vakti bilen kasem, çömeyetken tün bilen kasem. Rabbiniz sizge vade etken nerse ey Allah'ın Resulü kemeymeydi, azbomeydi.
Allah'ın Resulü, Rabbiniz sizge vaade etken nerse kemeymeydi, azaymeydi. Tafsiri de etken ki, Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah tebarek ve ta'ala nemeni vaade kigen idi. Kızın savallar kim çıkardı? Mâ vedda'ke rabbuke ve mâ kola. Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e neme tayyilep koyulgen idi. Dünyada azizlik, ahirette rahnemalik. Allah'ın Resulü, sizge tayyillengen nerseler kemeymeydi. En asasisi neydi Allah'ım? وَلَا الْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْاُولَى Allah'ın Peygamberi sizni dünyayıngizden kura ahiretiniz afzal rağ buladı, yakşı rağ buladı, ülken rağ buladı. Allah'ın Peygamberi siz azizsiz dünyada. Lekin ahirette undan da aziz bulasız. Siz hürmetlik, siz dünyada ya Resulallah. Lekin kıyamette undan da hürmetlik bulasız. Deyip durup Allah tebarek ve teala وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى dedi. Allah'ın Resulü, Allah'ın Peygamberi, siz razı buladigen nerseni tezde birur musunuz? Siz razı buladigen nerseni tezde birur musunuz? Siz razı buladigen nerseni tezde birur musunuz? Peygamberimiz nemeni kütgen idiler, nemeden razı idiler, nemeni talep kigen idiler, nemeni soragen idiler. Tört tane mezhep uleması, bütün alim, ulema, muheddis zat hemmesi birleşip bitti mananı etken. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetlerini devzakta kalmasligini sonra gene keller. Allah'ın Resulü sizi ümmetiniz devzakta kalmaydı degeni yeken. Allah'ın Resulü sizi ümmetiniz devzakta kalmaydı. Sizge vaade verilgen nerseni tezde birur mus? Peygamberimizge vaade etilgen nerse ümmetlerini davzaktan halas bolişi eken. Aytmakçı, mene şu joydan kegin Allahu Akbar deyip mumin Müslüman aytişi sünnet öyledi. Ta ahirge kul evudu bir Rabbin nas keçe. Mene şu vadduhane ayetlerden kegin, mene şu joydan kegin Allahu Akbar deyledi. Ta sureyi mübareylerini ahirge keçe. Allahu Akbar. Allahu Akbar, La ilahe illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar ve lillahilhamd. Kıyamette Allah'ım Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin şefaatlerden berçemizge nasip etkin. Muhterem azizler, bugünkü mesele mezhepler birlik ramzı edip eteledi. Braderler, mezheplerini özü ilim, bir. Mezheplerini özü meyar, iki. Mezheplerini özü uslup ve usul, üç. Mezheplerini özü din, dört. Mezhep, ne mi mezhep? Mezhep dinli uslubu mezhep. Dinli tutuş yolu mezhep. Bana şu hakkıda mesele buladı. Hozirgi yoshlarimizda mazhabga nisbatan bee'tiborlik, mazhabga nisbatan bepisandlik, qaytanga mazhabga teskari aytilayotgan gaplar, bu narsalar ulamoni qulog'iga borib, ulamoni ko'ziga yetib, mana shu haqida mavzular berilgan. Allohim, bundoq go'zal dolzarb mavzuni bizga bergan ulamoni dunyo va oxiratini obod etgin. Muhtaram azizlar, bu mavzuga yana takror to'xtalishimiz bejiz emas. Ulamolar tomonidan ko'plab tushuntirish va sharhlash berishga qaramay, ayrim toifalarni mazhablari haqida yanglish iddaolari musulmonlar orasida ko'plab ixtiloflarga sabab bo'lmoqda. Voy, 30 yil oldin bunaqa gap yo'q edi ya. Mana hojibalar o'tiribdi, yosh katta odamlar. Hammamiz bir xil namoz o'qirdik. Hammamiz bir xil duo qilar edik. Hammamiz bir xil ibodatda turar edik. Yaqindan boshlandi bir 20 yilni nariyoq berroqda mana shunaqa gaplar bo'lib ketdi. Undan oldin yo'q edi. Mana hojibalar aytsin, 30 yil oldin, 35 yil oldin bunaqa gaplar yo'q edi.
Endi bunaqa narsalar boshlanib ketdi. Eng achinarlisi ushbu holat yurtimizda ayniqsa yoshlarda orasida kuzatilmoqda. Endi yoshlikni jindiligi, g'o'rlikligi bo'ladi. Yosh odam o'zini ko'rsatgisi keladi, yosh odam o'zini namoyish qilgisi keladi. Ichidagi zavqi, shavqi ichiga sig'maydi. Ichidagi g'ururi o'ziga sig'maydi. Aksiga olib shu narsalarni dinda ham ifoda qilib yuboradi. Dinda esa teskarisi. Dinda g'ururni ifoda qilib bo'lmaydi. Dinda g'ururni ifoda qilib bo'lmaydi. Dinda mag'rur bo'lishni iloji yo'q. Dinda yurgan odam mag'rur bo'lmaydi. Teskarisi bo'lish kerak bo'ladi. Yoshlar dini bilan g'ururga o'tdi. Ibodat bilan g'ururga o'tdi, bu xato bu. Ibodat bilan maqtanishga ba'zi juda ham yanishkanlari ibodatni o'rtaga qo'yishga o'tdi. Biz ham namoz o'qiymiz degan gapni gapirishga o'tdi. Aslida bu narsa gapiriladigan gap emas. Dinni o'rtaga qo'yib bo'lmaydi. Savdoda dinni gapirib bo'lmaydi. Yaqin tariximizda bu kabi ixtiloflarning oqibati qanday bo'lganiga o'zingiz guvohsiz. Hammas balo kirib turib ketdi-ku. Ulug'larni, azizlarni so'kishga boshladi-ku. Mazhab boshlarini, Imom Azam rahmatullohi alayhining yo'llarida yurgan ulamolarni so'kishni boshladi. Andijonda, Marg'ilonlarda, Namangonlarda firqa-firqa, to'da-to'da bo'lib ketdi. Qo'y bersa bizda ham shuni qiladi. Qo'y bersa bizda ham qiladi. Ma'lumki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayotlik paytlarida shariatga bog'liq barcha masalalarning yechimini u zotning o'zlari bayon qilgan edilar. Payg'ambarimiz hayot bo'lganlarida o'zlari hammasini ko'rsatib berganlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning vafotlaridan keyin odamlar bilmagan narsalarni asosan sahobalardan so'rar edilar. Bu tabiiy u. Payg'ambarimiz vafot qilganlardan keyin kimdan so'raydi uni? Sahobalardan so'raydi. Gohida uchrab turadigan qiyin masalalarni yechish uchun esa eng bilimdon sahobalar yig'ilib maslahat qilishar va fatvo berishar edi. O'sha zamonda qarang. Hazrati sahobiylar payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan ham suhbat bo'lgan. Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan yelkadosh bo'lgan zotlar, ham fikr bo'lgan zotlar maslahat qilishar ekan. Shunda odamlar maslahat qilar ekan bir-biri bilan. Bizda menincha tirrancha fatvo beryapti. Bunday qilish kerak, bunday qilmaslik kerak. Yoshing nechiga kirdi? Bolam 23 yil. 23 ga kirib fatvo berib o'tiribdi. Juda og'ir narsa fatvo, juda og'ir narsa. Keyinchalik sahobalar yashash uchun turli yurtlarga ko'chib ketishdi. Odamlar o'zlari sohbatiga yetishgan olim sahobalarni fatvolariga amal qilishar edi. Demak, odamzod kabi sahobalar ham ichlarida bilimdonlari, sahobalarning ichida ham zukkolari, sahobalarning ichida ham peshqadamlari bo'lgan, olim sahobalar bo'lgan. Odamlar asosan ana shu sahobalarni istab, o'shalardan masala so'rashga o'tishdi. O'sha davrining markaziy shaharlari Madinada Abdulloh ibn Umar bor edilar. Samarqanddagi Shohizinda bor-u, Qusam ibn Abbos ibn Abdul Muttolib, shu kishining akalari haqida gap ketyapti. Abdulloh ibn Abbos. U kishi Madinada edilar. Kechirasiz, Abdulloh ibn Umar. Kufa shahrida Abdulloh ibn Mas'ud. Makkada Abdulloh ibn Abbos. Misrda Abdulloh ibn Amr ibn As radhiyallohu anhumlarning fatvolariga amal qilinar edi. Hammalari Abdulloh,
Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr ibn al-Az. Hammalar Arablar aytadiki ashara abadilar deydi. 10 ta muqaddas Abdullahlar bor. Hali u haqida gaplashamiz. Abdullah ibn Zubayr hali u ancha katta gap. Aynan mana shu davrlarda sahobalar mazhabi shakllanishini ko'rish mumkin. O'zidan o'zi mazhab yuzaga kelyapti. Olim sahobalardan borib dinni ko'rgan, dinni so'ragan odamlar o'sha tomondan yurishni boshlashdi. Demak, o'zidan o'zi mazhablar yuzaga kela boshladi. Bundan sahobalar davrida mazhab yo'q edi degan iddao qanchalar asossiz ekani ma'lum bo'ladi. Sahobalar davrida mazhab yo'q, bo'lmagan deyapti. Qattan bilasan birinchidan, u davrda sen yashamagansan-ku. Ikkinchidan o'zidan o'zi mazhab bo'lishga to'g'ri keladi, boshqacha yo'l yo'q. Abdullah ibn Abbos Makkada bitta bu kishi. Abdullah ibn Umar Madinada bitta kishi bu kishi. Hamma shu odamlarga ergashyapti, hamma shu sahobalarga ergashyapti. Shundan keyin bu zotlarning shogirdlari ularni ishlarini davom ettirishdi. Patvolarni asosiy qismida o'z imomlariga ergashishdilar va ularning mazhablarini qo'llab-quvvatladilar. Zamonlar o'tishi bilan 20 ga yaqin mazhabda mazhablar ichidan faqat mukammal 4 tasi qoldi. Voy, o sahobalar davrida minglagan mazhab bo'lgan ekan, minglagan. Keyin 20 ta qoldi. Keyin 4 ta qoldi. Mazhab nima? Alloh rahmat qilsin, Olovuddin akam, ustoz shayx zo'r bitta misol keltirganlar, shu esimda qolgancha aytaman. Ana yerda imom turgan bo'lsalar, imomni yaqqol ko'radigan kim? Birinchi safda turganlar. Odamlar aniq ko'radi. Yanishkani ham biladi imomni, to'g'ri o'qiyotganini ham biladi. Elbetga ozgina qimillaganini ham bular ko'radi. Birinchi safda turganlar aniq ko'radi imomni, eshitadi. Ikkinchi safda turganlar nisbatan yaxshi ko'radi. Jet to'liq ko'rolmasa ham. Uchinchi, to'rtinchi. Oxirda turganlarchi. Ular qanaqa ko'radi ular? O'ylab ko'ring. Va birodarlar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rib turgan sahobalar, ulardan keyin kelgan tobiinlar, tabaa tobiinlar, mujtahidlar shu misolga o'xshaydi. Oxirgi saptamiz biz. Mana mazhablar qanaqa kelib chiqadi. Shu o'rinda aytib o'tish lozimki, hozirda ko'p takrorlanayotgan dinda mazhablarga ergashish yo'q, sahobalar davrida mazhablar bo'lmagan kabi puch da'volarga mutlaqo ilmiy asos mavjud emas. Tabiiy chiqib turgan narsani qanaqa inkor etadi? Ko'rinib turgan narsa-ku bu, tabiiy-ku bu. 2 kere 2 4. Sahobalar mazhabi asosida hozirga qadar yetib kelgan 4 ta fiqhi mazhablar saqlanib qoldi. Mana shular qisqarib sahobiylar radhiyallohu anhulardan rivoyat qilingan ilmlar, bilimlar, ma'lumotlarni mahkam ushlab 4 ta mazhab saqlanib qoldi. Muhtaram jamoat, bizning mazhabimiz Hanafi mazhabining shakllanishida buyuk sahoba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning ta'sirlari kattadir. Mana shu patvo kitoblarini qarasangiz, bizning mazhabimizdagi patvo kitoblarini hammasi Abdullah ibn Mas'uddan rivoyat qilingan, hammasi. Bittasi omi. فَإِذَا يَقُولُ الْإِمَامُ وَلَا الضَّالِينَ فَقُولُوا آمِينَ إمام اگر وَلَا الضَّالِينَ دب ايتسلر آمين دب ايتين دیگن عبدالله ابن مسعود ایچی لرده دب تاویل قیگنلر شنو چون بز مذهبمزده ایچی ده ایتلرده بز دیم ایتلرده آمین دب
İmam eğer valladalin dese aminsiz kop gitmeyle, içi de itiledi fakat. Fark şette. Bittesi sakal. Abdullah ibn Mesud radıyallahu anhudan soruştu ki, ya Abdullah sakalını kanda koyaylık. Şundak tutamladılar, bitti kollarını şimdi tutamladılar. Bir ağa alınadı dediler. Ve halenki Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın sakalları uzun boğa. Yani başka sahabelerde uzun sakal boğa. Lekin bizim mezhebimiz bu içe. Mene şimdi üçteydi. Kogan ne olay? Çünkü o zatını Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı Kufa'ya muallim kılıp yubargen yediler. Abdullah ibn Mas'ud'ni özlerden özleri alın bu kumagenler. Hazreti Emir el-Mu'minin Ömer ibn al-Khattab halifemiz o kişini Kufa'ya muallim kılıp yönetkenler. Siz Kufa'ya muallimsiz, ustazsiz deyip. Kufaliklerge karata Abdullah ibn Mas'ud'nin kadrige yetişlerini ve o zatını ganimet bilip talim alışlarını buyurup Abdullah'ke özüm muhtaç bulsam da özümden kore sizlerin üstün koydum. Hazreti Emir el-Mu'minin'i gepleri, Hazreti Ömer'i gepleri. Özü bu adamı özüme muhtaçmam. Lekin sizlerini özümden üstün koydum. Sizlerge muallim kıl cönet yapma. Bu kişini izazlaylar, bu kişini aveylaylar deyip cönetken ekeller. Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anhu ilimde, zuhd ve takvada peş kadem ekellerge berçe sahabeler güvahlik berişken. Vay onun üstüge Abdullah ibn Mas'ud takvadar, onun üstüge Abdullah ibn Mas'ud ilimlik, onun üstüge avazları çıraylıyken, Kur'an'ı zor okur ekeller Abdullah ibn Mas'ud. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Abdullah, avazın Davud peygamberimizin avazlarına okşaydı. Kur'an tılavat kıp bir deyip kaldılar. Ey Abdullah, senin avazın Davud peygamberimizin avazlarına okşaydı. Kur'an tılavat kıp bir. Tasavvur kılın. Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anh. Ey Allah'ın Resulü. Sizge nazil bo'lgan büyük kitobni men qanaqa sizga oldingizda tilovat qilaman. Hazreti Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Abdullah, Kur'an-ı Kerim menga nazil bo'lsa da, dünyada eng yaxshi ko'rgan ishim uni birovdan eshitishim dediler. Mana shu yerdan shu hadis qoldi. O'qigan odamdan ko'ra eshitgan odamning savobi ko'proq ekan. Qur'on o'qiyotgan odamdan ko'ra eşitiyetken adamın savabı koprak iken Resulullah ayettiler ki Kur'an menge nazil bölgen bolsa hem onu bravdan eşitişini yaş göremem. Şunda Sure-i Nisa'dan okuy başladım. Sure-i Nisa'nın 10. 11. ayetteki yetkilleri de Hazreti Peygamberimiz kolları bilen beni kolumge hasbukel an dediler. Bana Kur'an'ı kanakı tohta çıkarak. Bazı joyga borsa qorilar cho'zvoradi. Voy to'xtat deb bo'lmaydi, mumkin emas. Hasbukal on, hasbukal on deylar ekan. Shu Rasulullohdan qolgan ekan. Hasbuka. Mana shu yerda yetarlik, shu yerda yetarlik. Men qarasam Rasulullah sallallohu alayhi vasallamning muborak soqollari hul bo'lib, oldilari hul bo'lib ketibdi. Yig'lay yerib Rasulullah sallallohu alayhi vasallamning soqollari oldi tomonlari hul bo'lib ketgan ekan. Mana shu ham Abdullah ibn Mas'udni martabalaridan, maqomlaridan. Abdurrahmon ibn Yazid rahmahulloh aytadilar. Biz Hudayfa radhiyallohu anhudan sahobalar orasida hidoyat yo'lida ve amalda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge en yakın bulgan kişi kim ekenini aytsangiz, biz o şeyden ilim alar edik deyip soradık. Şunda uzat. Hudayfatul Yamani'den sonra şimdi. Peygamberimiz zamanlardaki en ilimli adamlarını, Peygamberimiz yaş görgen en ilimli adamlarını aytsayız, biz o şeylerge ergeş edirdik.
U kishi aytibdilar. Ma a'rifu ahadan aqrab samtan wa hadiyan wa dallan bin nabi sallallahu alayhi wa sallam min ibn ummu abdin. Hidoyat yo'lida ham, amalda ham, dalolatda ham ibn ummu abd, ya'ni Abdulloh ibn Mas'uddan ko'ra nabi sallallohu alayhi vasallamga yaqinroq odam borligini bilmayman dedilar. Imom al-Buxoriyning rivoyatlari. Ey Allohning rasuli, eng ilmlik, taqvolik odam, kechirasiz sahobalarga, bizga shunaqa odamni ko'rsating, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eng ilmlik deb bilgan, Rasululloh yaxshi ko'rgan, Rasulullohga yaqin bo'lgan odamni ko'rsating, biz o'shandan ilm olaylik desa, mana bu zot bunaqa Hudaypatul Yamoniy shu gapni gapiryaptilar. Ilmda ham, hidoyatda ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yaqin turgan bu kishidan yaqinroq odamni bilmayman. Mana Abdulloh ibn Mas'ud kim? Hazrati Usmon radhiyallohu anhu xalifalik davrlarigacha davom etgan Hazrati Abdulloh ibn Mas'udning ilmiy maktablaridan 4000 ga yaqin fuqaho muhaddislar yetishib chiqdi. Hazrati Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam olamdan o'tib ketdilar. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu xalifalik qildilar. U kishining xalifalik davrlari 2 yil 6 oy davom etdi. Undan keyin Hazrati Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu xalifalik qildilar. U kishining xalifalik muddatlari 13 yil 8 oy davom etdi. Undan keyin Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu xalifalik qildilar. U kishining xalifalik davrlari 6 yil davom etdi. Birodarlar, Hazrati Usmon ibn Affongacha Abdulloh ibn Mas'udni hadislarni biladigan, dinni tushunadigan 4000 dan oshiq shogirdlari bo'lgan ekan. 4000 dan. Ali radhiyallohu anhu Kufaga kelganlarida u yerda faqihlarni ko'pligidan xursand bo'lib ketib, Alloh Abdullohni rahmat qilsin, bu diyorni ilmga to'ldirib yuboribdi deganlar. Hazrati Ali Kufaga kelganlarda Abdulloh ibn Mas'udni ko'rib, shogirdlarini ko'rib, Alloh Abdullohni rahmat etsin, bu Kufani, bu Iroqni ilmga to'ldirib yuboribdi deganlar. Bir narsa bor, silsila deydi. Hozirgi kunda ham mavjud shu silsila. Biz o'qigan odamlar bizdan avvalgi zotlardan taqdim olgan, ijozat olgan. Ulardan oldingilardan ijozat olgan. Ulardan oldingilardan ijozat olib, to Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga borib taqaladi. Mana shu uzilgan zanjir, uzilgan odamlardan ilm olinmaydi. Duch kelgan odamdan ilm olinmaydi. O'sha zanjir bilan ulangan, ilm bilan ulangan zotlardan ilm olinadi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu 4000 dan oshiq faqih shogirdlari bo'lgan ekan. O'z navbatida Hazrati Ali radhiyallohu anhu ham xalifalik chog'larida Kufa shahrini bunyodi uchun juda katta ishlarni amalga oshirishdi. Birinchi navbatda poytaxtni Kufaga ko'chirishdi. Keyinchalik ko'p soldik sahobalarni bu shaharga jalb qildilar. Qur'on va lug'at ilmlariga katta e'tibor qaratdilar. Eslatib o'tamiz. Iroqni hammasi musta'robdir. Misr musta'robdir. Suriyalar musta'robdir. Iroq ham musta'rob. Musta'rob degani arablashgan degani. Rasululloh zamonlarida bular arab bo'lmagan. Sahobalar borishib, o'sha joyda maktablarni tashkil etishib, mana aytyaptilar-ku, Hazrat Ali kelganlardan keyin Kufa poytaxtga aylantirildi. Olimlar, ulamolar keldi, lug'at o'rgatildi, til o'rgatildi. Shu bilan hamma arablashib ketdi. Hozirgi kunda ham bu katta janjalga sabab.
Fors ko'lpasi deymiz-ku, Fors qo'ltig'i, Fors ko'lpasi. Arablar Arab qo'ltig'i deydi. Forslar aytadiki, yo'q deydi, bu Fors yeri edi. Shuning uchun Fors qo'ltig'i deydi. O'lsin qo'ltig'i bo'lmay. Odamlarning o'rtasida mana shu ham munozara. Millatga tortgan, millat talashgan, joy talashgan mana shu ahvol, hozir ham shu. Endi etmasak bo'lmaydi, aytib ketamiz buni. Arablar Imomi Azam rahmatullohi alayhini uncha yoqtirmaydilar. Sababi bitta. Bu odam forslardan bo'lgani uchun. Mana shu g'ashim kelib ketadi, arablarni maqtab qolsa, arablarga ergashib qolsa. Mani ulardan qasos oladigan joyim yo'q, ulardan yaxshilik ko'rganman. Ularni diyorida o'qiganman, ularni non tuzini ichganman. Lekin bir narsani tan olib qo'yaylik. Imomi Azamni bular uncha yoqtirishmay. Sababi bitta. Arab bo'lmaganlari uchun. Ochiq aytib yuborgan joylari ham bor bir ikkita kitoblarda. Tovag'ini bizni bolalar borib arab bo'lib kelyapti. Arab. Arabdan nima ko'rding? Arabdan. Ana o'tgan kunlar asarida, filmda onalaring arabqa teqqanmi deydi-ku. Shu bor shu. O'sha paytda ham g'ash kelar ekan kattalarni. Ey birodarlar, o'zimizni turkiy, o'zimizni forsiy odamlar dinni mahkam ushlagan. Qur'on va lug'at ilmlarini katta e'tibor bilan o'rgatildi. Mulla Aliyul Qori rahmatullohi alayhi payg'ambarimiz alayhi salatu va salomni sahobalardan 1,500 tasi Kofaga ko'chib kelganlarini aytganlar. 1642-yilda hozirgi Afg'onistonni Herot degan yerda Hazrati Sultoni Ibn Ali Muhammad Mulla Aliyul Qori Al-Hirawi Al-Makki Al-Hanafi degan odam dunyoga kelganlar. Qisqa qilib aytganda Mulla Aliyul Qori deydi bu odamni. Mulla Aliyul Qori dunyodagi ustunlardan bittasi. Bittalari Abu Hamid G'azzoli. Bittalari Mulla Aliyul Qori, bittalari Jaloliddin Suyuti. Mana shu Mulla Aliyul Qori aytayaptilarki, Kofada 1,500 kelgan sahobalar, ulug'lar kelgan, Kofaga kelib shu yerda qolgan deb rivoyat qilyaptilar. Bu qadar mislsiz o'zgarishlardan keyin Kofada imomi Abu Hanifadek buyuk mujtahid chiqdilar va Hanafiylik mazhabini yuzaga Hanafiylik mazhabi yuzaga keldi. Ushbu buyuk olimni ilm va taqvoda taqvolariga barcha ulamolar tan berib boshlariga ko'targanlar. Imomi Sufyon ibn Uayn aytadilar: Imomi Abu Hanifa zamonida Kofada undan afzal, undan taqvolik va undan faqihroq kishi yo'q edi. Mana gap. Kofaga to'plangan sahobalar ulardan qolgan ilmlarni Abu Hanifa oldilar va aytishyaptiki, Kofaga kelganlarda bu kishidan taqvodor, bu kishidan ilmlik odam yo'q edi. Mana Imom Azam kimlar? Muhtaram jamoat, shu zaylda Hanafiylik mazhabi va boshqa mazhablar yuzaga keldi. Mazhabga ergashish Qur'on va sunnatni qo'yib shaxsga ergashish emas, balki aynan Qur'on va sunnatga ergashish sanaladi. Qattan bilamiz biz Qur'onni, qattan bilamiz biz hadisni. Abu Hanifani orqalaridan bilamiz. U kishini ta'villaridan o'rganamiz. U kishini ta'villaricha tushunamiz. Mazhabni o'zi ilm. Tavba qildim. Mazhabni ilmdan, mazhabni dindan boshqa ko'radigan bilmadim, u odam munofiq bo'lish kerak kamida. Mazhabni o'zi ilm. Muhtaram azizlar, mana shu joyga kelganda mavzuni to'xtatishga to'g'ri keladi, chunki yana siz azizlarga aytadigan e'lon
qiladigan narsalarimiz bor, duo qilinadigan joylari bor. Alloh tabaraka va taolo mana shu dinda sizni bizni sobit qilsin. Qadamlarimizni iymonda sobit qilsin. Iloho Allohim ilm, taqvoni bizga nasib etsin. Qalbimizda Allohim ilmni sobit qilib qo'ysin. Qur'oniga, hadisga, Rasulullohga, ulug'larga, azizlarga ergashish baxtini Allohim barchamizga nasib etgin. Ko'rmaysizmi duo qilayotganimizni? 5 vaqt namozda aytyapmiz, ha? Ihdina siratul mustaqim. Gaplarni qarang. Allohim bizni siratul mustaqimga boshlagin. Siratul ladzina an'amta alayhim. Mana shu yerda eng buyuk joy shu yerda. Sen o yo'lni, to'g'ri yo'lni, mustaqim yo'lni ne'mat qilib bergan eding bizdan avvalgilarga. Birodarlar, avvalgilarni iymoni, avvalgilarni ilmi, avvalgilarni aql farosati ancha yuksak bo'lgan ekan. Allohim o'sha solihlarni yo'liga boshla bizni. G'adabingga qolganlarni, g'adabingga duch kelganlarni yo'llarga emas. Yana inshaalloh bu mavzuga yana qaytajakmiz inshaalloh. Odamlar aytishyapti, domla, buvamni haqiga duo qiling desak, buvam olamdan o'tib qoptilar. Falonni haqiga duo qiling desak, u o'tib ketyapti. Duo bekorga ketyaptimi? Masalani eshiting. Duo bekorga ketmaydi. Mo'min mo'minni duo qilganda birinchidan savob olamiz. Bir, ikkinchidan o'sha odam tuzaladi, tuzalmaydi bu Allohning irodasida bo'lgan narsa. O'sha odamning oxiratiga zahira bo'lib qolar ekan qilgan duoyimiz. Shuning uchun birodarlar, mo'min mo'minning haqiga qilgan duolari bejiz emas ekan, bekor ketmas ekan. Bir qo'llarimizni duolarga ochaylik, amin. Allohim mushkillarimizni oson etgin, hojatlarimizni ravo etgin. Dardlarimizga davo bergin, ranjlarimizga shifo bergin, qarzlarimizga najot bergin. Zolimlarni, badbaxtlarni, firibgar aprislarni bizdan nar qilgin. Allohim, vatanimizdagi tinchlik, osoyishtalikni bardavom etgin. Allohim, baytinga qancha odam xizmat qilyapti-ya? Qancha odam mablag' beryapti-ya? Qancha odam ma'naviy ko'mak beryapti-ya? Allohim, baytinga moddiy ma'naviy hissa qo'shayotgan mu'minlardan mu'minotlardan qabul etgin. Allohim, Hazrat janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hurmatlaridan yurtimizni baloyi ofatlardan asragin. Hazrat janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hurmatlaridan ana mu'min musulmonning yurtiga ham tinchligini bergin. Hazrat janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hurmatlaridan ko'p yillar, ko'p zamonlar mana shundoq ulug' kunlarga, juma kunlariga tinchlik bilan, mavlud oylariga barakotlik bilan yetib borishimizni Allohim barchamizga nasib etgin. O'tganlarimizni rahmat etgin, qolganlarimizni salomatda saqlagin. Allohumma robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azabannar. وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد بفضلك.